Yo'llarda xavfsizlikni ta'minlashga barcha harakat ishtirokchilari mas'ul. Bunda ayniqsa transport boshqaruvchilaridan doimiy sergaklik talab etiladi. Shu o'rinda tabiiy savol tug'iladi. Mast, spirtli ichimlik ta'siri ostidagi haydovchidan qanday qilib hushyorlikni kutish mumkin? Qoraqalpog'istonda muntazam o'tkazilayotgan reydlar davomida ko'plab ana shunday holatlar aniqlandi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. 1-yanvar kuni usugunga shiga respublikamiz aymog'ida 41 buxara, ya'ni 41 haydovchi mast holda transport qurolini boshqarib yurgan vaqtlarida irkildi. Ham bu haydovchilarimiz qarshisida O'zbekiston Respublikasi Hakimchilik Javobgarlik haqida kodeksining 131 statyasi 1-chi ham 2-chi bo'limlari bilan o'rinlardagi jinoyat ishlari bo'yicha sudlarga hujjatlar berildi. Spirtli ichimliklar albatta hushyorlikni yo'qotishga sabab bo'la oladi, lekin shunday haydovchilar ham borki, ular mast holatda ham transportni bemalol boshqarishi mumkin deb hisoblaydi. Masalan, VAZ 099 rusumli avtomashina haydovchisi o'zining mastligini yashirishga qancha harakat qilmasin, bo'ysunmaydigan harakatlar fosh etib qo'yadi. Nexia avtomashinasi boshqaruvchisi esa hatto shifokorlarni ham mast emas ekanligiga ishontirmoqchi bo'ladi. Reydlar mast bo'lmasa-da yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini qo'pol buzayotganlar ham bor ekanligini aniqladi. Malibu boshqarayotgan mana bu ayol esa nafaqat qoidalarni mensimaydi, balki yo'l patrul xizmatchilarini qo'pol ravishdan haqoratlashdan qaytmaydi. Afsus, u 4 ta farzandning onasiman deya ta'kidlamoqda. Bunaqa bir qimbatga tushib ketmaymi qarindos o'zi? Bunaqa bir o'zi qimbat Hayal haydovchilar tarafidan ko'plagan yo'l harakati qoidalari, yo'l belgilariga bo'ysunmagan so'ngmen birgalikda yo'l harakati qoidalarini qasdan buzgan haydovchilarimiz aniqlanibdi. Bunday hayal haydovchilarimiz tek qana yo'l harakati qoidalarini buzib qo'ymasdan sol inspektorlarimizni haqorat qiluv jarayonlari ham uchrashibdi. Bunday haydovchilarimizning qarshisida ham O'zbekiston Respublikasi Hakimchilik Javobgarlik haqida kodeksining 41-chi statyasiga tegar hujjatlari hozirgi kunda tegishli o'rinlardagi sudlarga yuborilmoqda. Ushbu haydovchi oldin ham yo'l patrul inspektorlarini qo'pol ravishda haqoratlagan edi. Vaqt bermangmi? Vaqt yas. Mashinaga o'tiring, hurmatli haydovchi. Vaqt bermang. Vaqtimni olmatirsan. So'kinbe. Haqoratli so'zlar uchun ham albatta qonun oldida javob berishga to'g'ri keladi, lekin ayol onaning odob-axloq qoidalarini bilmasligi yoki ularni ham mensimasligi albatta achinarli. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.